Tibbiyot mavzusini davom ettiramiz. Respublika kardiologiya ilmiy amaliy markazida bugun noyob va murakkab jarrohlik amaliyotlari xorijlik va mahalliy shifokorlar bilan to'liq amalga oshirib kelinmoqda. Ayni paytda markazda ishlab turgan holatda inson a'zosida operatsiya qilindi. Yurak nuqsoni bo'lgan bemorga aortal klapandagi xastalik bilan tashxis qo'yildi va qisqa fursatda amaliyot o'tkazildi. Kelgusida ko'zda tutilgan high-tech uslubidagi operatsiyalarni amalga oshirishga qaratilgan sa'y-harakatlar hamkasbim Nazira Mambet Шарипова кузатишларидан ўрин олган. Тасаввур қилинг, соғлом инсон юраги мана шундай кўринишда бўлади. Агарда юракнинг асосий функсиясини бажарувчи клапанлар қон миқдорини ўз вақтида меъёрда тақсимламаса, мана шу ерда ортиқдан кўра қон топланиб қолади. Одатда соғлом инсон юрагида мана шу ерда клапанлар 100 мл қонни йиғиб бериш керак. Айни биз тасвирга оладиган операция жараёнида эса беморнинг клапанлари ishdan chiqqanligi tufayli bu yerda 400 ml qon to'planib qolgan va shunga yarasha yurak hajmi yanada kattalashgan. Agar ana shu shikastni o'z vaqtida bartaraf etmasa, u hayot uchun o'ta xavfli. Aslida bunday tashxisni dunyoning mashhur klinikalarida faqat transplantatsiya yo'li bilan bartaraf etishadi. Aks holda yurak yorilib ketishi mumkin. Seremaski shu kunga qadar bizda faqat taqdir deb qaralardi. Chetga borish uchun ham avvalo kafolat, juda katta sarf-xarajat, yillar davomida donor kutish. Xullas, u mashaqqatni so'z bilan ifodalab bo'lmaydi, deydi doktorlar. Bemor yuragiga har tomonlama madad kerak. Jarayonni ipidan ignasigacha o'rganib chiqqan kardiohirurglar brigadasi bunday mas'uliyatli va mashaqqatli, aslida qattarli amaliyotni o'tkazishga qaror qilishdi. Mahorat, xalb-xori, xirurgik malaka unga monand texnik imkoniyatlarni to'la to'kis jalb etib, bir vaqtning o'zida bir nechta tashxis, nafaqat yurak klapanlarining buzilishi, shuningdek 3-chi darajali yurak yetishmovchiligi, bundan 30 yil oldin orttirilgan yurak nuqsoni kasalligi ham jarayonda bartaraf etishga kirishildi. O'ylab qolasiz, inson o'z salomatligiga shunchalik befarq bo'larmi? O'tkazib yuborilgan kasallik juda ham buning natijasida yurak kengayib ketib, yurak qisqaruvchanligi ham 3 barobar kamayib ketgan, juda og'ir ahvolda. Oyoqlar ishgan, qorinlarda suv yig'ilgan, o'pka plevra bo'shliqlarida suv yig'ilib keldi bemor va bu bemorga yurakni to'xtatmasdan klapan almashtirildi. Operatsiya stolida 59 yoshli bemor, fan doktori Rustam Yorbek rahbarligidagi jamoa o'ta noyob xirurgik jarayonga jiddiy tayyorgarlik ko'rishdi. Bizning kardiojarrohlik jamoamiz hammasi Bakulyov markazida birga operatsiya qilib, birga kasallarni olib borib, birga tayyorlab bitta komanda bo'lib ishlaganmiz. Shuning uchun har qanday og'irlikdagi kasallarni ham agar operatsiyaga qarshi ko'rsatma bo'lmaydigan bo'lsa, olishga tayyormiz. Bunga bizning salohiyatimiz ham, imkoniyatimiz ham, jihozlarimiz ham, apparatlarimiz ham hammasi yetarli. Rejalarimiz katta. Mana shu yilning oxirigacha mini invaziv dostup bilan bemorlarda klapanlarda implantatsiya qilish operatsiyalarini joriy qilmoqchimiz. Ulardan biri anesteziolog, firfuziolog Sanjar Omonov, dunyoga mashhur Leo Bakeryaning shogirdi. Moskva bilan O'zbekistonda mana shu kardiologiya markazida qiladigan ishimiz bir xil uruvinda. Iqtisodiy tomondan olib qarasangiz, 3-4 barobar arzon bo'ldi. Chem Moskvaga borib operatsiya qildirgandan ko'ra, buni olib qarasangiz, birinchidan bemorni o'ziga juda ham foydali iqtisodiy tomondan, o'zimiz respublikamizda qoladigan, masalan, o'rtacha hisoblab qarasangiz, 2015 yildan beri qilingan operatsiya 2000 tagacha operatsiya qilindi. Bu bir kishining ishi emasda, bu jamoaning ishi. Bu masalan, kardioxirurg, kardioanesteziolog, kardioreanimatolog juda ham uyushgan brigada. Shuning uchun ham yaxshi ishimiz. Yurak hovuchlab kutib turgan bemorning yaqinlariga xabar berildi. Operatsiya muvaffaqiyatli o'tdi. Navbatdagi bosqich reanimatsiya jarayoni. Yaqinda bu yerda yana bir yangi ilg'or xirurgik amaliyot, Ozaki operatsiyasi ham yo'lga qo'yildi. Bunda shikastlangan aortal klapan o'rniga bemorning yuragi qobig'idan klapan yasaladi. Bu haqidagi tafsilotlar keyingi dasturlarimizda.